elimning shaydolariga assalom, elimning shaydolariga assalom, onamdek tilni qutlovchi assalom, dilimning shaydolariga bobolarim ruhi shod bugun, ona tilim qadri ko'p baland, o'z tilini qadrlab elim boshi bo'ldi yana sar baland, men bugun madh etay ona tilimni, ona tilim axir onamdek buyuk, o'zbeklarning tilin, o'zbek tilining jumlayi kalomi biz uchun suyuk.